xush kelibsiz dostlar. bugun izin so'rash odoblari haqida gaplashamiz biror uy yoki ota onamizning xonasiga kirish uchun albatta ulardan izin so'rashimiz kerak alloh taolo marhamat qiladi Ya ayyuhallazina amanu la buyutan ghayra buyutikum y حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم izin so'rash so'z bilan bo'ladi masalan assalomu alaykum kirsam maylimi kabi baqirmay o'rtacha ovozda izin so'rash kerak Izin so'rashdan oldin albatta eshikni taqillatish kerak eshik yopiq bo'lsa ham ochiq bo'lsa ham xo'pmi ha yana bir eslatma eshikni kuch bilan emas ohista qoqish kerak agar eshik ochiq bo'lsa izin so'ragan kishi eshik ro'parasida turmasligi kerak o'ng yoki chap tomonga o'tib turishi maqsadga muvofiq uyning ichiga mo'ralash mumkin emas chunki har bir xonadonning o'z mahramiyati bo'ladi ruxsat berilsagina ichkariga kiriladi ruxsat berilmasa ortga qaytib ketish kerak qayta qayta izn so'ramasdan yoki jahl qilib yomon gaplar aytilmaydi uch martadan ko'p izn so'ramaslik bu sunnatdir rasululloh sollallohu alayhi vasallam izn uch marta so'raladi ruxsat bo'lsa kir bo'lmasa qaytib ket deb marhamat qilganlar